Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi obyektimizni o'z egalariga topshirdik inshaalloh. Bu ishimiz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahrida bo'ldi. 90% листвин, qolgan joylari 10%, 15% joyiga MDF ishlatilgan. Натуральный листвин, xudo xohlasa, baquvvatligi, chidamliligi, yong'oq qanchalik muddatga chidab bersa, xudo xohlasa, листвин imiz ham yong'oqchalik chidab beradi, xudo xohlasa. Agar sizdan xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, описание dagi nomerlarga bemalol murojaat mumkin. 09 10 va 33 25 raqamlari doimiy aloqada. Usta postlar bilan kuzatib boringlar, inshaalloh, keyingi ishlarimizni ham bitta bitta qo'yib boramiz.